Ovozim boryapti, Abdurahim. Mana Eshitilyapti, orqamda ha. sharshara turibdi. Shu sharsharani tepasiga навес qilish kerak. O'rtasiga ustun qo'ymasdan qilish kerak. Shunaqa usta tanishlar bormi? Video qilib ko'rsating hamma yoqda. Ha, buni iloji bor. Iloji bor, hozir ko'rsataman. Kimdek bo'ldi. Mana shunday holatlar sizni o'ylantirayotgan bo'lsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, ustunsiz shaklda chiroyli qilib навес larni yopib berishadi, konteyner mahsulotlarini. Siz istagan turda yasab berishadi. Навес, stadion, парник, теплица siz xohlagan usulda yasab berishadi. Murojaat uchun pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Narxlar arzon, xizmatlar sifatli. Videoga like bosib, навес qildirmoqchi bo'lgan tanishlarga yuborib qo'yamiz.